assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar kanalimiz obunachilari sizlar bilan farhod talatovich it progress kanalimizga xush kelibsiz bugun ikkinchi darsimizni mavzusi uh, kompyuterni qotayotganligini oldini olish uh, kompyuter shu ормози тормозить qiladi deydi ruschasiga sekin ishlashini oldini olish bo'yicha darsligimiz nega har qanday savollar kelib tushyapti nega kompyuterim qotadi virus tushdimi e, windows qilish kerakmi deb har qanday e, bizni shu kompyuter foydalanuvchilari tomonidan har qanday viloyatlardan e, bir savollar tushdi e, yo'q kompyuter qotsa e, birdaniga uni windows qilib yuborish kerak emas oldin shu man sizlarga hozirgi ko'rsatib o'tganimdek shu protseduralarni qilishsa kompyuter yaxshi ishlab ketishi mumkin agar yaxshi agar shu ya, bo'lsa uni windows qilsa bo'ladi endi bo'lmagan narsaga kerak emas ortiqcha yarliklar fayllar bor kerak emas uh, programmalar bor dasturiy mahsulotlar bor dasturiy programmalar da o'shalarni o o'chirib tashlasa kompyuter uh, <laughs> ya'ni eslatib o'taman bugungi darsligimizni hmm. bu oddiy insonlarga yani. yani, yani, mana juda ham qiyin jarayonlari bor masalan kompyuter ichiga kirib funksiyalarini yani, kirib o'sha qanchadir narsaga ichiga kirib turib servisiga unisi bunisiga kirib buni qilib ko'rsatishimiz mumkin lekin oddiy kompyuter yani, foydalanuvchi insonlar bu narsani ko'rib tushuna olmay boshqa narsa qilib o'zlarini qiynab buzib qo'yishlari mumkinda har qanday vaziyat bizar sizlarga eng sizga eng oson yo'lini e, eng qulay tomonini ko'rsataman judayam e, oson bir misol uchun erni bosamiz mana bu yerda e, процент terib turib ok qilamiz endi mana endi <coughs> musor yaqinda tozaladim shu yerda musorlar bo'lishi mumkin kimgadir bir gega yoki ikki gigabayt juda to'lib ketgan bo'lishi mumkin ortiqcha keshlar bo'ladi очищать qilish kerak bularni tozalash kerak ya'ni propisит qilamiz tozaladi bu birinchi usulimiz qarang birinchi usulimiz keyin mana bu yoqda корзинкаga tushgandan keyin uni очистить qiorish kerak tozalab olish kerak keyin ikkinchi usulimiz bor mana загрузкаda masalan telegramada kompyuteringiz bo'lsa shu yerda har xil попкalar chiqadi yarliklar chiqadi загрузка dokument mana dokument документ mana shu asosan загрузка bilan shu dokument изображение kerak emas narsalarni o'chirib qarab qo'yishinglar kerak agarda iloji bo'lsa d diskka boshqa kartga olish kerak xotirasiga tozalash kerak bu ikkinchi usulimiz uchinchi usulimiz s diski mana yani s diskiga yani to'lib qolgan bo'lishi mumkin s diskimizni bo'shatishimiz yani kerak bo'ladi mana hozir bizda 55 GB şey, joy bor deyapti общий объем 120 GB. bu yerda 55 besh joy bor shunday holatlar bo'ladiki qizil yonib qoladi mana shu yerda qizil bo'lib turib o'sha narsa bo'lish kerak emas degani joying kam qolyapti shunga anaqa qilgan degan shu bo'lsa ham kompyuterga bir qanaqadir o'sha s diskida sistemniy programmaga ta'sir qiladi o'sha tizimiga o'zini endi kompyuterlarimiz har xil bo'ladi endi слабыйsi bo'ladi мощныйsi bo'ladi asosan bu yerda gap kompyuter qotayotganligi sekin masalan qanaqadir ochayotganligida muammo bo'lishi mumkin keyin varianti bor u boshqa masala masalan word ochsangiz juda yam ko'p aylanib turadi u masalan uni keyingi agar shunaqa vaziyatlar <laughs> bo'layotgan bo'lsa o'zinglarni anaqanglarni bildirib o'tsanglar taklifinglarni man sizlarga video qilib uni qanaqa qilib ofisda masalan bort ochishi egzela r ikki minut uch daqiqa aylanib aylanib keyin ochadi degan savolinglarga uni sizga ko'rsatib beraman video darslik qilib bu ham juda ham oson bu yerda masalan kompyuteri qanaqadir oddiy popkani man ocholmay qanaqadir qotib загрузкаlar bo'lishi mumkin shu narsalarni man sizlarga ko'rsataman agar shu hozir ko'rsatgan uchta usulim uchta usulia pand bermasa unda yana boshqacha ko'rish mumkin u lekin ancha muncha kompyuterni ishlashiga tezlashishiga yordam beradi kompyuter qanday tezlashtirish mumkin degan savolga javob sekin ishlayotganligi qotayotganligia shu narsalarga savollarga javob beradigan video darslik bu uchinchi mana hozir ham i yana narsani eslab o'tib o'tamiz bir xillarini ko'ramiz kompyuterni рабочий stolni o'sha ishchi stolida ko'payib ketadi dokuмeнтtlar bord mana shu to'lish kerak emas ortiqcha narsalarni o'chirib ortiqcha joylarni alohida papkaga qilib solib qo'yib iloji bo'lsa o'sha chisla sanasini qo'yib o'sha popkani ichiga bord xe tiqib qo'yish kerak bu juda yam tizimli bo'ladi misol uchun mana popkamiz ga kiramiz mana s diskda turibdi bular hammasi sda turadi shu kompyuterni сиsтемный blokidagi shu tizimida turadi shuning uchun to'lib qolmasligi uchun buni o'sha mansh рабочий stolga qarab и keyin mana d diska iloji bo'lsa malan qanaqadir programmalar bo'ladi qo'shimcha programmalarni qo'yish mumkin bu yerda asosan s diskda ofis or yana brauzerlar bo'ladi masalan chrome internet asosiy o'sha sistemli programmalar turishi kerak kerak emas anaqalarni qo'yish kerak emas buni ichiga taklifim shu eslatib o'tmoqchi edim mana shu narsalarga e'tibor berish kerak agarda bunday usul bo'lmasa ham oxirgi mana очистка disk qilasiz uni qilishingiz ham mumkin mana очистка qilib masalan mana ke o'chirishimiz mumkin hozir unaqa unaqa ham yo'q shu narsalarga ham qarash kerak ortiqcha narsalarni o'chirib yubormasliklarni qilardim chunki ko'rish kerak mana manda hozir hamma narsa yaxshi mana mana buni ko'rib ishlarni qilish kerak belgilab временний файл mana shunaqa shularni загрузный файл временний файл загрузка корзинка временный файл biriktiramiz и oky qilamiz ana sha загрузка ketyapti o'sha ortiqcha o'sha временный fayllar bo'ladi o'shalarni tozaladi bu to'rtinchi usuli s дискsh kerak emas narsan ega bunga tavsiya qilmayman chunki ehtiyot bo'lish kerako'sha qarab o'sha yozig'iga o'sha asosan временный файл очистка sh kishlar загрузка shulrila o'chirish tashlash kerak корзинка deganlar птичка qilish kerak qolganlarini olib tashlash kerak tozalab yuborganimidan keyin bu eng oson eng qulay variant oddiy foydalanuvchiga kompyuter yosh boladan deb aytamizku базовыйsiga endi boshqa agar agar bo'lmasa ham undi boshqacha yo'llari bilan qilib turib uni mukammalroq darajalari borda uni dispetчерскийdan kirib turib uni управлять qilish mumkin shuning uchun o'shaning uchun ehtiyot bo'lamiz ko'proq shu рабочий stolda turgan popkalarimizni ko'proq bitta popkaga yig'ib har qayoqda yoyib yoyilib turmasligini maslahat beraman mana shu bugungi ikkinchi darsligimizni o'z nihoyasiga yetkazdi xudo xohlasa inshaalloh keyingi darsliklarimizda bundanham qiziqroq bo'ladi deb o'ylayman ko'proq o'zinglarni taklifinglarni o'zinglarni ko'proq bir fikr mulohazalaringlarni bildirsanglar qanaqa bu nima bo'yicha darslikdan darslik o'tsa sizlarga bir qiziqroq bo'ladi sizlarga bilim bo'ladi shularni tushuntirib o'tishga harakat qilamiz sog' salomat bo'linglar deb qolamiz ilohim ish davomida hech qachon charchamanglar omon bo'linglar rahmat hammaga